Assalomu alaykum, hurmatli YouTube kanalimiz a'zolari. Men sizlarni ko'rishib turgandan juda ham xursandman. Agar sizga, demak, bizni amaliyotlarimiz yoqayotgan bo'lsa, like tugmachasini bosishdan boshlaymiz. Bugun men sizlarga mashhur millioner, demak, biznes trener Brian Tracy amaliyotlaridan sizga bermoqchiman. Bu amaliyotimiz shukronalik amaliyoti. Demak, bu amaliyotni biz 21 kun davomida bajaramiz, chunki bizga yozilayotgan, demak, SMS-lar orqali ko'p shukronalik yozishni o'rgating deb savollar juda ham ko'p kelmoqda. Shuning uchun siz tongda, agar tongda uyqudan uyg'onib, o'zingizga shukronalik daftarini tutib va shu shukronalik daftariga biz har kuni 20 yoki 30 dan ortiq o'zimizni maqsadlarimizni yozamiz va bu maqsadlarini amalga oshganligi haqida yozib, unga shukronalik va minnatdorchilik iboralarini qo'shamiz. Aytaylik, siz olim yurtiga, o'quv yurtiga o'qishga kirmoqchisiz. Yoki institutga, oliygohga o'qishga kirmoqchisiz, talaba bo'lmoqchisiz. Buni esa biz, men, demak, oliygohga o'qishga kirdim. Men birinchi kurs talabasiman. Bunga men shukronalik aytaman, minnatdorman, minnatdorman, minnatdorman. Shunday qilib va hokazo yozib, o'zimizda 20 ta orzuyimizni, maqsadimizni, hali oshmagan, hali hayotimizga kirmagan maqsadlarimizni amalga oshganligini va bu maqsadlarimizga o'zimizni shukronalik va minnatdorlik iboralari bilan yozamiz. Bu nimaga olib keladi? Bu sizni hayotingizga, demak, bizni ongimiz va ong ostimiz juda ham qiziq strukturaki, demak, bu sizga shunaqa tebranishlarni, demak, o'zingizni, hayotingizga orzu va maqsadlaringizni minnatdorchilik orqali, shukronalik orqali tortib va jalb qilib beruvchi texnika bo'lib sizga xizmat qiladi. Shuning uchun bu texnikamiz 95 kun davomida siz bajarishingiz mumkin va xohlagan sferada, xohlagan o'zingizni, niyatingizni amalga oshirishingiz mumkin. 95 kun, demak, biz tongda o'zimizni shukronalik va minnatdorchilik, demak, maqsadlarimizga minnatdorchilik bildirib yozib chiqamiz. Marhamat qilib bu amaliyotdan foydalaning va natijalarni bizni YouTube kanalimizga yozing. Agar sizlarda qaysi mavzular sizni, demak, qiziqtirayotgan bo'lsa, o'zingizni kommentariyalaringizni qoldiring. Yaqinda bizda bir shogirdimiz shukronalik orqali 7 kunda o'zini hayotiga 3 xonali uyni tortib oldi. Bu shogirdimizga men faqat minnatdorchilik va shukronalik amaliyotini bergan edim, xolos. O'ylaymanki, siz ham o'zingizni hayotingizda 3 oy mobaynida o'zingizni niyatingizni va o'zingizni sekretingizni, demak, xohlagan narsangizni bu amaliyot orqali o'zingizga jalb qilib olasiz degan umiddaman. Sizlar bilan Gavhar Azimova bo'ldi.